Yo'l qoidasi umr foydasi. Bu so'zni eshitmagan inson bo'lmasa kerak. Bunga amal qilmaslik oqibatida turli yo'l transport hodisalari sodir bo'ladi. Nima bo'lganda ham qoidalarni bilish har kimning o'zi uchun foydali ekanligini unutmaslik lozim. Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab navbatdagi reyd tadbirlari olib borildi. Davlat raqam belgisini taqmasdan harakatlanish ham qonunchilikda belgilanganidek ma'muriy jazoga tortilishga sabab bo'ladi. Ushbu chet elda ishlab chiqarilgan transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda old yon oynalarini ruxsatnomasiz qoraytirib harakatlanib yurganligi aniqlandi. Ko'rib turganingizdek, ushbu transport vositasi Pinjigit ko'chalar chorag'asida harakatlanib kelayotgan transport vositasini to'xtatib hujjatlarini tekshirgan vaqtimizda transport vositasini oldi yon oynalarini qora plyonka o'rnatib, transport vositasini boshqarib yurgan aniqlanib, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyodalarga yo'l bermasdan harakatlanib kelayotgan Cobalt rusumli transport vositasi haydovchisiga qoidabuzarligi tushuntirilib, qonuniy tartibda chora ko'rildi. Ushbu Cobalt haydovchisi Talabalar xiyoboni ko'chasida harakatlanib kelayotganda tartibga olingan chorahadan o'tayotgan piyodaga yo'l bermasdan harakat davom ettirib keldi. Va transport vositasini to'xtatilib, haydovchiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Yana bir qator qoidabuzarliklardan biri bu transport vositasini boshqarish davomida uyali aloqa telefoniga chalg'ishdir. Mirzo Ulug'bek ko'chalari bo'ylab harakatlanib kelgan ushbu transport vositasi haydovchilari ham qo'l telefonidan foydalanib kelganligi sababli ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, tushuntirish ishlari olib borildi. Haydovchi Samarqand shahar Mirzo Ulug'bek ko'chasida transport vositasini boshqarish davomida uyali aloqa telefonidan foydalanib kelgani uchun haydovchiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib berildi. Yo'llarda qoidabuzarliklar soni kamaymas ekan, reydlar davom etaveradi. Insonlarning tinch va xotirjam, asosiysi xavfsiz harakatlanishi eng muhim masala bo'lib qolaveradi. Bu xayrli tadbirlarda barcha fuqarolarni yanada faolroq bo'lishga chaqiramiz.